Assalomu alaykum barchaga, Pul Doktor obunachilari. Bugun magazinimizda bir mijozimizga nima qilib beryapmiz, aka? MacBook beryapmiz. Yangi MacBook pochtadan hozir yetib keldi. Ko'rishinglar mumkin. MacBook Air'da yangisini qilib beryapmiz mijozimizga. Ochilgan. Mijozimiz o'zi ochyapti, yuzlarini ko'rsatmadik. MacBook Air M1 2020 M Competition. Yangisini ochish juda ham qiyin. Oh, Masla. Zaryadniklari, полный komplekt, hamma четкий bo'ladi. Har bir mijozimizga kamida shunaqa mahsulotlar ishlatish nasib qilsin. Hammanglarni Apple Doctorda kutib qolamiz. MacBook ichidan originalniy o'zini kabellari bilan головкалari chiqadi, tozasi. Bunaqa головкаlar sotuvda bo'lmaydi, 100 dollarga ham topolmaysizlar. MacBook ichida chiqadi. Narxi 700 dollar, O'zbekiston bo'ylab bepul доставка larimiz bor.